akalar, navbatdagi stanoklarimiz tayyor bo'ldi. Bitta 2 komplektdan fasonli stanok. Bir komplekti Turkmanistonga bo'ldi, 50 sm moslangan. Hozir bularni bitta qaychilari bor. Bir taraf 3x3, bir taraf 90. Bu hamma fason butun bo'ladigani, majoriyatini qayt. Hozir kesib ko'ramiz. Teshik olsam bo'ladimi? Hamma fasonda detal tayyor bo'ldi. Ular ketaverasiz, havzami? Murat, onamda görmüşsen mi?